Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Shu telefon raqamimiz video boshlanishidan avval eslatib o'taman. Manzilimiz Marg'ilon shahar, Kombinat bozorida joylashgan. Xo'p, zontiklarimiz hozir размер larini tanishtirib o'taman. 3 ga 3 bor, 3 ga 2 bor, 3 ga 4,5 bor, 3 ga 6 размер li zontiklarimiz bor. Hozir ko'rgan bo'lsalaring, hammasi mana 6 xirrali bo'lib ketdi. 1, 2, 3 xirra, 4, 5, 6 xirrali bo'lib ketdi. Ilgarilari mana bunaqangi to'rtburchaklari chiqardi mana. Metall to'rtburchak bo'lgan sari yengillashadi. Metall mana olti burchak bo'lgan sari og'irlashadi. Ko'rishlaring mumkin, ustidagi ranglari ko'k, kul rangi bor, undan tashqari qizili bor. Размер lari 3 ga 2, 3 ga 3, 3 ga 4,5, 3 ga 6, kichik размер lari 2,5 ga 2,5, 2 ga 2 bo'ladi. Eng qiziq tarafi 2 ga 2, 2,5 ga 2,5, 3 ga 3, 3 ga 2 размер larini puli bir xil bo'ladi. 2 ga 2 bilan 2,5 ga 2,5 ni ko'pchilik sotib olmaydi, shuning uchun yaxshi ketmaydi va narxi qimmat. 3 ga 3 bilan narxi bir xil. Xo'p, endi ranglarini e'tibor berishlaring mumkin. Yashili bor, oqi bor, undan tashqari kul rangi bor, to'rtburchagi bor. Hozir bizda yangi заводской temirdan ishlangan, mana yuqori qismi ham temirdan ishlangan, oyoq qismi ham mana temirdan ishlangan zontiklar kelgan. Baquvvat. Ya'ni shamolga, yomg'irga, qorga, xullas, bemalol chidamli. Ustidagi tentlari ham shunaqa qalin. Xo'p, mana hozir 3 размер li zontigimizni beryapmiz. Xudo xohlasa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Mana buni sherigini ham beryapmiz. 3 ga 2. Bunisi 3 ga 3 ekan. Bunisi ham 3 ga 3, xullas ikkita 3 ga 3 jo'natib yuborilyapti. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Manzilimiz Marg'ilon shahar, Kombinat bozorida joylashgan. Ustidagi tentlarga kelsak, yomg'ir, qor, oftob o'tkazmaydi. Mana shu raqam yodlaringdan chiqmasin, do'stlar. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. To'laman.